deyapti. Deyapti-ku. Mana shu stakanlar zo'r chiqqan, chiroyli. Ha, yana qo'lingiz ham qizib ketmas ekan. Bilasizmi, mana shu katta brendlarga asosan bitta zavod chiqarib beradi. Masalan, qaysi brendlar? Mana yog'si morojniy idishni ham shunaqa berishgan. Darajasi ham zo'r ekan. Idishi ham chiroyli. Mana shu idishlarni ham shunday chiqarishgan ekan. Qayerda chiqarishgan o'zi? Europrint albatta. Europrint zavodi 2005-yilda ochilgan ekan va o'shandan beri juda ham ko'p va taniqli brendlar bilan doimiy ishlab kelishar ekan. Masalan, O'zbekiston havo yo'llariga, Afrosiyo poyezdlariga, Fidapga, Eusga, Oqtepa Lavashga, Lesaylis, Luk, Chopar, Bellissimoga ham qog'oz idishlarni shular qilib berishadi. Tozaligini qarang, zavodda aslan. Ayni ichimli idishlar zavod bo'lganiga toza bo'ladi. Stakanlarni xomashi olsa mana shunaqa ko'rinishda bo'lar ekan. Temashda peshat qilinib, kesishga yuborilar ekan. Keyin bunaqa tayyor stakanchalarga aylanar ekan. Keyin bunaqa uzun turib oladi, vaz deb uchib kelib, upakovkaga ketar ekan. Zo'ra? Yana har bitta stakan sifat nazoratidan o'tar ekan. Shunaqangi rangli mantolar tekshirib, keyin upakovkaga yuboriladi. Ko'pincha mana shunaqa qog'oz stakanlar tagidan suv qo'yib yuboradi, to'g'rimi? Bularda bunaqa bo'lmasligi uchun mana shunaqa issiq suv qo'yib tekshirib ham qo'shar ekan. Ya'ni hammasi nazorat ostida. Bu zavodda soatiga 25 ming dona stakan ishlab chiqarilar ekan. Tasavvur qilyapsizlarmi? Bir soatda 25 ming dona. uchun qog'oz stakanlardan tashqari kofe, morojniy idishlar ham chiqarishar ekan. Bundan tashqari fast foodlar uchun bir martalik idishlar ham chiqarishar ekan. Minimal buyurtmalar soni 10 mingta bo'lishi kerak ekan. Shunda bunaqa morojniy idishlar donasi 300-400 so'mdan to'g'ri kelar ekan. Napitka idishlar 400 so'm, 600 so'mdan. Kofe idishlar 1000 so'mdan 1200 so'mgacha. Va bunaqa fast food idishlar bo'lsa 1200 dan 1,5 minggacha bo'lar ekan. Ha, aytgancha, ob'yom qancha katta ko'p bo'lsa, shuncha arzonga tushar ekan. Zakaz qabul qilingandan keyin bir hafta 10 kun ichida tayyor qilib berishar ekan. Masalan, har bitta zavodda o'ziga xos ritmi bo'ladi. Yora keling-da. Vız turar ekan nima? Ana o'tdi. Menga mana shu joy yoqib, parvo qilmang, beparvo qolmang. Baraka halollikda, xolislikda, motivatsiyani qarang zavodda. Qaysi birda suv ichib ovqat yeb ko'rgansiz? Kommentariyada yozib qoldiring. Videoni kafe va oshxona biznesiga qiziqadigan tanishlarga yorib qo'ying. O'zlarini brendlari bilan shunaqa idishlar chiqarish uchun Europrint zavodga murojaat qilishsin. Ha, aytgancha, shunga o'xshagan qiziq ma'lumotli videolar o'tkazib yubormaslik uchun obuna bo'lib qo'yamiz va